Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli domlar, savolim shundan iboratki, men davlat ishida ishlayman. Har bir mu'minga 5 vaqt namoz farz ekanligini bilaman. Alloh qodir qilgancha ado etib kelmoqdaman. Bilaks, yaqinda ish vaqtida namoz o'qishimizga cheklovlar qo'yilmoqda va bu haqda ma'lum chegaralarda yig'ilishlar bo'lib o'tdi. Ma'lumki, Alloh uchun eng yaxshi amal o'z vaqtida o'qilgan namozdir. Namozimni o'z vaqtida ado etishim uchun ishdan bo'shashimiz kerakmi, deyaptilar. Shunga o'xshagan savollarga bir ishdan bo'shab keting namoz uchun demaydi hech kim. Va o'sha ishda ishlarkan siz namozni tark qiling ham demaydi. Namozni imkon qadar imkoniyat qidirib o'qish kerak. Namoz o'qiydigan odamdan namozni to'sish o'zi mantiqsizlik o'zi. Endi bu joyda o'sha mutasaddilarga bizni bir iltimosli murojaatimiz bo'ladi. Namoz ko'p vaqtni olmaydi. Zotan namoz vaqtida odamlarga abitlanish uchun, tushlik uchun, boshqa narsa uchun hojatga chiqaman desa, hojat uchun ruxsat beriladi. O'sha muddatlarda namozga sharoit qilib berish kerak. Chunki bizning xalqimiz musulmon, namoz baribir o'qiydi. Taqiqlasangiz ham. Ve endi siz mutaxassis bo'lsangiz, ishchi tashlab ketib olsangiz, xalq, millat zarar ko'radi. Sizga o'xshagan odam kerak o'sha joyda o'tirib ishlashga. Lekin hech qachon namoz tark qilinmaydi. Ha, bo'pti, namozni tark qilib ishxonada ishlayvering demaydi hech kim, deya olmaydi. Masalan, mendan din ma'nosida bir odam so'rayapti. Men siyosatchi emasman. Men din nomidan dinni gapini gapiraman. Allohdan qo'rqaman men. Endi bu masalaning muammosi qanday bo'ladi desa, unda imkon qidirasiz. Sunnatlarni biroz kechiktirsa bo'ladi. Ba'zi ishlar bor. Masalan, nafaqat davlat ishida. Misol uchun deylik, tibbiyotda ishlaydi bir odam. Kecha mendan bir odam so'radi. Men dedi, tez yordam mashinasi haydayman dedi. Juma namozi bo'lib qolgan paytida dedi, jumaga kelaman deb tursam, birdan chaqiruv bo'lib qoladi. Majburman haydab borishlikka men nima qilaman dedi. Sizga dedim, albatta borib o'sha bemorni oldiga borish vojib bo'ladi. Jumachi o'rniga peshin o'qiysiz. O'rniga borda peshin. Bu butun dunyoda fiqh bu. Hatto Makka mukarramani qarang. Juma kuni imom namoz o'qib turadi, ikkita qo'riqchi yonida qo'riqlab turadi. Namoz o'qimaydi ular. Ular benamoz emas. Ular kofir emas. Ularni fiqhi bunga ijozat beradi. Chunki imomga hujum bo'lib qolishi mumkin. Har turli havorijlar bor. Ularni himoyasi uchun turibdi. Ko'pchilikning manfaati uchun o'zini ibodatini keyinga suryapti. Juma kuni jumani u o'qimaydi. Uni o'rniga nima o'qiydi? Peshin o'qiydi. O'rniga bor. Xuddi shuning singari. Agar sunnatlarga to'g'ri kelib qolsa, sizning ishingiz nima edi? Vojib edi. Vojibni ado qilish uchun sunnatni tark qilmaydi. Siz bir joyda operatsiyadasiz. Bir odamni yuragini operatsiya qilyapsiz, ko'zini operatsiya qilyapsiz. Namoz vaqti kelib qoldi. Tashab ketsangiz, qaytib kelsangiz o'ladi bu. Hatto bunaqa paytda namozni qazo ham qilinadi. Bir odamni jonini qutqarib qolish uchun. Chunki bundan boshqa odam yo'q, qaraydigan. Dalil Xandaq g'azoti. Payg'ambar alayhissalotu vasallam dushmanning katta miqdorda yig'ilib Madinaga bostirib kelayotganini ko'rib, Xandaq qazittirdilar. Xandaqni qazish paytida asr namozini qazo qildilar. Namozni o'qimadilar, asr o'tib ketdi. Va duo qilganlar, meni Allohni ibodatdan to'sgan mana palonchi qavmni Alloh la'natlasin deganlar. Zarurat bo'lib qolgan paytida bunga o'xshagan narsalarga ijozat beradi. Lekin hech qachon biz musulmon o'laroq imomlarimiz ham bu dinni, din masalasini so'raladi zotan imomdan. Bizdan kelib qassobxonada go'sht qancha demaydi-ki hech kim. Desa noto'g'ri gapirgan bo'ladi. Shunaqa deganlar ham bo'lyapti bizga kelib. Qassobxonaga borib dam kerak so'raganga o'xshab. Biz islomiy tomonni aytamiz. Ha, u tomoni nima bo'ladi? U tomonini kelishtiraylik. Xalqimiz musulmon. Hech bitta namozni, hech bitta ishga ta'siri yo'q. Aytyapmiz, ta'siri bo'lsa, ha,
Tabib odam unda namozini kechiktirib, hatto ba'zida zarurat bo'lib qolsa qazo qilib o'qiydi, iloji yo'q. Chunki o'lim tepasida 8 soat, 12 soatlik operatsiyalar bor. Tashab ketib namozini o'qib kelamaydi unda. Nima qiladi? Qazosini o'qiydi. Shariatda bunga ruxsat bor. Lekin uni qangi zarurat bo'lmasa, oddiy bir ish uchun ham bahona qilsa, o'qimaysan namoz desa bo'lmaydi. Shariatda ham joiz emas, bizning qonunchiligimizda ham. O, bana şu cevap, inşallah Rabbil Alemin.